Afsuski ko'pchilik insonlar boshqalar uchun o'z hayotlarini qurbon qilishadi. Odamlar gap-so'zlari, talablari, standartlarga moslashib, yomon odam degan nomni olmaslik uchun o'zligidan, o'zlaridan voz kechishadi. Lekin aslida bunda yashab bo'lmaydi. O'zingizga yoqqan narsalarni kiya olmaysiz, harakat qila olmaysiz, o'zingiz xohlagandek yashay olmaysiz. Boshqalar nima deydi deb. Lekin o'ylab ko'ring, oxiratda ham odamlar oldida emas, Alloh oldida javob beramiz. Mayda gaplar, qanday yashashni o'rgatadiganlarga rahmat deyinda, yo'lingizda davom eting. O'z hayotingizda yashang. Boshqalar qurib bergan, boshqalar fikri asosida qurilgan hayotda emas. Siz boshqalarning fikrini olishga majbur emassiz. Siz boshqalarga yoqaman deb hamisha kulib yurishim kerak deb doim kulib yurishingiz shart emas. Boshqalar uchun o'zligingizdan, o'zingizdan voz kechishga majbur emassiz. Odamlar xohlagandek yashashga siz majbur emassiz. Boshqalar nima derkin, boshqalarga yoqishim kerak, boshqalar bu rangni yoqtirmaydi deb odamlar istagani uchun qandaydir ko'rinishda bo'lishga majbur emassiz. Ish borasida ham shunday. Kattaroq pul to'lanadi shu yerda yoki yaxshiroq joy shu yer deb ruhingizga, qalbingizga qarshi ish tutmang. Ya'ni o'zingizga yoqmagan joyda ishlashga majbur emassiz. U yerdan zavq ola olmaysiz. Umringiz azobda o'tadi. Har kuni ishga borib kelish majburiyati bo'ladi sizda. Xohishi emas. Siz majbur emassiz kayfiyatingiz buziladigan davralarda qolishga. Yoqmadimi? Chiqib keting. Siz majbur emassiz. Gohida atrofdagilarni fikri deb hayotimizni og'ir chalkashliklarga o'zimiz olib kiramiz. Gohida charchasak ham yaxshi ishchi bo'lishim kerak, yaxshi odam degan nom uchun dam olmasdan ishlashim kerak deymiz. Bu qanchalar xato. Siz shunga majburmisiz? Yo'q, majbur emassiz. O'zingiz uchun haq bo'ling. Chunki hayot sizniki. Hech kimga hech narsani isbotlashingiz kerak emas. Isbotlashga majbur emassiz. Xohlasa ishonsin, xohlasa ishonmasin. Va oxirgacha isbotlagan taqdiringizda ham baribir ishonmaydigan odamlar bo'ladi. Shuning uchun hech kimga hech narsani isbotlashga majbur emassiz. Boshqalarning ishini siz qilishga ham majbur emassiz. O'zingizni majburlamang. Boshqalarning mas'uliyatini o'zingizning mas'uliyatingiz turib yana yuklama qilib mas'uliyat olmang. Siz majbur emassiz. Orzularingizga xiyonat qilmang. Orzu va maqsadlaringizdan voz kechmang. Aks holda ular ham sizga xiyonat qiladi. O'zingizni, hislaringizni hurmat qiling. Siz mana shunga majbursiz. Orzularingizga xiyonat qilmaslikka, o'z hislaringizni hurmat qilishga, o'zingizni har qanday holatda ham qabul qilishga, tushunishga majbursiz. Qalbingizni tushunishga, ruhiyatingizni, kayfiyatingizni tushunishga, o'zingizni anglashga majbursiz. Yodingizda bo'lsin, siz bu dunyoga odamlar uchun yashashga, boshqalar uchun yashashga emas, odamlar siz haqingizda nima deb o'ylashlari uchun kiyinishga yoki soxtaliklar ichida hayot kechirishga kelmagansiz. Sizning vazifangiz mutlaqo boshqa, har qanday bema'ni tanqidlardan, ma'nosiz gap-so'zlardan, sizni payxon qiluvchi shaxslardan uziling. Kesib tashlang. O'zingiz uchun, qalb xotirjamligingiz uchun, eng muhimi Alloh uchun yashang. Sizga qanday bo'lishini, qanday gapirishni, qanday kulishni, qanday yaxshi odam bo'lishni o'rgatib, qo'shtirnoq ichida aql bo'layotganlar o'z ko'chasidan o'taversin. Hayotingizga aralashmasin. Siz majbur emassiz. Mazza qilib, o'zingiz xohlaganday o'zingizning hayotingizda yashang. Afsuski ko'pchilik insonlar
boshqalar uchun o'z hayotlarini qurbon qilishadi. Odamlar gap-so'zlari, talablari, standartlarga moslashib, yomon odam degan nomni olmaslik uchun o'zligidan, o'zlaridan voz kechishadi. Lekin aslida bunda yashab bo'lmaydi. O'zingizga yoqqan narsalarni kiya olmaysiz, harakat qila olmaysiz, o'zingiz xohlagandek yashay olmaysiz. Boshqalar nima deydi deb. Lekin o'ylab ko'ring, oxiratda ham odamlar oldida emas, Alloh oldida javob beramiz. Mayda gaplar, qanday yashashni o'rgatadiganlarga rahmat deyinda, yo'lingizda davom eting. O'z hayotingizda yashang. Boshqalar qurib bergan, boshqalar fikri asosida qurilgan hayotda emas. Siz boshqalarning fikrini olishga majbur emassiz. Siz boshqalarga yoqaman deb hamisha kulib yurishim kerak deb doim kulib yurishingiz shart emas. Boshqalar uchun o'zligingizdan, o'zingizdan voz kechishga majbur emassiz. Odamlar xohlagandek yashashga siz majbur emassiz. Boshqalar nima derkin, boshqalarga yoqishim kerak, boshqalar bu rangni yoqtirmaydi deb odamlar istagani uchun qandaydir ko'rinishda bo'lishga majbur emassiz. Ish borasida ham shunday. Kattaroq pul to'lanadi shu yerda yoki yaxshiroq joy shu yer deb ruhingizga, qalbingizga qarshi ish tutmang. Ya'ni o'zingizga yoqmagan joyda ishlashga majbur emassiz. U yerdan zavq ola olmaysiz. Umringiz azobda o'tadi. Har kuni ishga borib kelish majburiyati bo'ladi sizda. Xohishi emas. Siz majbur emassiz, kayfiyatingiz buziladigan davralarda qolishga. Yoqmadimi? Chiqib keting. Siz majbur emassiz. Gohida atrofdagilarni fikri deb hayotimizni og'ir chalkashliklarga o'zimiz olib kiramiz. Gohida charchasak ham, yaxshi ishchi bo'lishim kerak, yaxshi odam degan nom uchun dam olmasdan ishlashim kerak deymiz. Bu qanchalar xato. Siz shunga majburmisiz? Yo'q, majbur emassiz. O'zingiz uchun haq bo'ling. Chunki hayot sizniki. Hech kimga hech narsani isbotlashingiz kerak emas. Isbotlashga majbur emassiz. Xohlasa ishonsin, xohlasa ishonmasin. Va oxirgacha isbotlagan taqdiringizda ham baribir ishonmaydigan odamlar bo'ladi. Shuning uchun hech kimga hech narsani isbotlashga majbur emassiz. Boshqalarning ishini siz qilishga ham majbur emassiz. O'zingizni majburlamang. Boshqalarning mas'uliyatini o'zingizni mas'uliyatingiz turib yana yuklama qilib mas'uliyat olmang. Siz majbur emassiz. Orzularingizga xiyonat qilmang. Orzu va maqsadlaringizdan voz kechmang. Aks holda ular ham sizga xiyonat qiladi. O'zingizni, hislaringizni hurmat qiling. Siz mana shunga majbursiz. Orzularingizga xiyonat qilmaslikka, o'z hislaringizni hurmat qilishga, o'zingizni har qanday holatda ham qabul qilishga, tushunishga majbursiz. Qalbingizni tushunishga, ruhiyatingizni, kayfiyatingizni tushunishga, o'zingizni anglashga majbursiz. Yodingizda bo'lsin, siz bu dunyoga odamlar uchun yashashga, boshqalar uchun yashashga emas, odamlar siz haqingizda nima deb o'ylashlari uchun kiyinishga yoki soxtaliklar ichida hayot kechirishga kelmagansiz. Sizning vazifangiz mutlaqo boshqa, har qanday bema'ni tanqidlardan, ma'nosiz gap-so'zlardan, sizni payxon qiluvchi shaxslardan uziling. Kesib tashlang. O'zingiz uchun, qalb xotirjamligingiz uchun, eng muhimi Alloh uchun yashang. Sizga qanday bo'lishini, qanday gapirishni, qanday kulishni, qanday yaxshi odam bo'lishni o'rgatib, qo'shtirnoq ichida aql bo'layotganlar o'z ko'chasidan o'taversin. Hayotingizga aralashmasin. Siz majbur emassiz. Mazza qilib, o'zingiz xohlaganday, o'zingizning hayotingizda yashang.